Salohiddin Husniddinov. Assalomu alaykum. Namozda basmala nima sababdan maxfiy aytiladi? Namozda basmala nima sababdan maxfiy aytiladi deganingizda ixtilof bor o'zi aslida. Masalan, ba'zi mazhab ulamolarimiz basmalani Fotihaning bir oyati sifatida qabul qilishadi va oyati sifatida qabul qilganlari uchun oyat jahriy o'qilganidek basmala jahriy o'qiladi. Bizning Hanafiy mazhabimizda basmala Qur'ondan bir oyat, lekin aynan har bir suraning alohida oyati emas. Faqat fosila uchun qo'yilgan basmalalar. Lekin Qur'oni Karimda basmala o'zi bir oyat. Shuning uchun Fotihadan oldingi basmalani biz oyat hisoblamaymiz. Shuning uchun maxfiy aytamiz Hanafiylarda. Va bunga dalillarimiz bor.